Bazı ailelerning turmush sharoiti iqtisodiy jihatdan nihoyatda tuvan bo'lsa-mu, oddiy turmushda yashasa-mu, bolalar nihoyat shodamon, hatto darsdagi natijalarimiz nihoyat yaxshi. Buning sababi nima? Ailesi xotirjam bo'lmagan bolalar osonla muhabbat qaynamiga tushib qoladi. Koinotning egasi bo'lgan Alloh topshirgan bu ayoldan iborat bu omonatni asramaslikqa bizning haddimiz bormi? Bazı ailelerning turmush sharoiti iqtisodiy jihatdan nihoyat yaxshi bo'lsa-mu, nima uchun bolalari tushkun, xafa, yolg'izlikni xohlaydigan, dars natijasi tuvan? Yana ba'zi ailelerning turmush sharoiti iqtisodiy jihatdan nihoyat tuvan bo'lsa-mu, oddiy turmushda yashasa-mu, bolalar nihoyat shodamon, xushal, kayfiyati yaxshi, jo'shqin, hatto darsdagi natijalarimiz nihoyat yaxshi. Buning sababi nima? Buning sababi nihoyat oddiy. Ya'ni buning sababi bizning oilamizda. Bolalarning ruhiy holining sog'lom o'sib yetilishining eng muhim asoslarining biri er ayolning inoq o'tishi. Agar oilada jidal majra ko'p bo'lsa, buning eng cho'ng ziyonga uchraguvchisi bo'lsa, farzandlar bo'ladi. Shuning uchun bolalarimni yaxshi tarbiyalayman degan odam eng avval bolalar yashaydigan oilasini iliq, bolalar xotirjamlik his qila oladigan bir muhitga aylantirishi kerak. Oila muhitini yaxshilamay, oilasini xotirjam holatga akelmay turib, bolalarni qanchalik yuqori, qanchalik oliy martabada o'qisimi, u oila farzand tarbiyasida mag'lub bo'ladi. Chunki xotirjam bo'lmagan oiladagi bolalarda tuvandagi bir qancha masalalar ko'riladi. Birinchidan, bola doim daki-duki ichida o'tib, o'zini xotirjam his qilolmaydi. G'amkinlikka mubtalo bo'ladi, kishilardan o'zini qochiradi, yolg'izlik xohlaydigan bo'lib qoladi. Ikkinchidan, oiladan nafratlanadi. Uyga qaytishdimi qo'rqadi, uyga qaytqusi kelmaydi. Uchinchidan, gunohkorlik tuyg'usiga mubtalo bo'ladi. Chunki ba'zi bolalar ota-onasining jidalining sababini o'zi deb o'ylab oladi. Ya'ni ota-onam men sababli urushyotidi, men sababli jidallashyotidi deb gunohni o'ziga ortadi. Bu sababli o'zida gunohkorlik psixikasini yetildiradi. To'rtinchisi, oila majrosi ko'p bo'lgan oiladagi bolalarning dars natijasi tuvan bo'ladi. Bu ilmiy tadqiqotlarda isbotlangan bir natija. Hatto bundaq oiladagi bolalarning dars natijasi ota-onasi yo'q yetim bolalarnikidanmi tuvan bo'ladi ekan. Chunki yetim bolalar garchi onasi bo'lmasa-mu va yoki dadasi bo'lmasa-mu, atrofdagi kishilardan hissdoshligi va mehr og'achqa bundaq bolalarning kayfiyati oilasida zarbaga uchragan, doim jidal majra ichida cho'ng bo'lgan bolalarnikidan ko'p yaxshi bo'ladi ekan. 5-dan, oilasida jidal majra ko'p bolalar mehrsizlikka mubtalo bo'ladi. Mehrsizlikka mubtalo bo'lgandan keyin mehrni xato yerdan izlaydi. Chunki oilada illiqlik bo'lmag'achqa bola ota-onasidan yetarli mehr ololmay, oilasidan umidni uzib, sirtdan mehr izlashga boshlaydi. Shunga oilasi xotirjam bo'lmagan bolalar osonla muhabbat qaynamiga tushib qoladi. 6-si, doktorlar o'tirib qo'ygan ma'lum aloqalarga vaqtimizda kichik bolalarning ishtahasi tutilish, kechada yig'lash, yotgan yeriga kichik tahorat qilib qo'yish, kechada cho'chib uyg'onib ketishlarining sababi oilasidagi jidal majra sababli bo'ldi ekan. Ya'ni oilada jidal majra ko'p bo'lgan bolada o'zida bir xil xotirjamlik his qilolmaydi ekan. Bolada xotirjamlik his tuyg'usi kam bo'lsa, yetilmasa, unda bola kechada tahorat qilib qo'yadigan, pul yig'laydigan, sababsiz cho'chib uyg'onib ketadigan ahvollar yuz beradi ekan. 7-si, Angliyadagi xalqaro tadqiqot markazining ilib borgan bir tadqiqot natijasida oiladagi ota-onasining jiddiligiga ko'p shohid bo'lgan bolalarda yurak so'qishining ziyoda bo'lganligi va jiddiy hormon ishlab chiqarishining ko'p bo'lganligini o'ttirib qo'ygan. Bundaq bolalar cho'ng bo'lgan vaqtida nurg'unlagan xatarli kasalliklarga mubtalo bo'ldi ekan. 8-si, oila majrasida to'liq ko'rib cho'ng bo'lgan bolalar psixik xo'rlashga uchraydi ekan. Psixik xo'rlashga uchragan bolalar bo'lsa, jimg'or, jamiyatda boshqalar tomonidan osonla buzaq qilinishga bo'ladigan, nihoyat ruhiy jihatda ojiz cho'ng bo'ldi ekan. Shundaqla o'ziga bo'lgan ishonch yo'q yoki ishonchi nihoyat tuvan cho'ng bo'ladi ekan. Ya'ni xulosa qilib aytgan vaqtimizda oiladagi jidal majraning birinchi ziyonkori, birinchi ziyon tortquchisi bo'lsa, bizning farzandlarimiz bolalar bo'ldi ekan. Erning ozroq sabr qilolmaganligining, ayolning bir ig'iz gapdan qolmaganligining jazosini bizning o'z farzandlarimiz bolalar tortadi ekan. O'zini haqiqiy ota-ona deb qaragan har qanday bir ayol oilaning inoqligini bolalarning istiqboli deb bilishi va shu bo'yicha harakat qilib, oilada jidal majra bo'lishining oldini olishi kerak. Oilaning inoq bo'lishi ikki tarafning teng kuch chiqarishi bilan bo'ladi. Er kishi tashabbuskor va kengqursoq bo'lishi kerak. Er kishi ozroqli kengqursoq bo'lsa, ayolning tarsaliqi birdamda besqib qoladi. Ayollarning erlarni tushunishi, qanoatchan bo'lishi kerak. Bir ig'iz gapdan qilishni bilish kerak. Erdan ustunlik talashmaslik kerak, erga itoat qilish kerak. Mayli er olsun va yoki ayol olsun, inoq oila uchun eng muhim bo'lgan ishlarning birisi oila kinoyi so'zlardan, bir-birini qiqishdan, o'rinsiz tanqidlardan xoli bo'lishi kerak. Chunki oiladagi majralarning ko'p qism sababi o'rinsiz tanqid va kinoyi so'zlar bilan boshlanadi. Jamiyatimizdagi ba'zi erlarda ayolni tuvan ko'rish, ayoliga oilada qimmat bermaslik ahvoli mavjud. Er ayoliga qancha qimmat bersa, qancha hurmatlasa, bola shuncha izzatlik, shodamon cho'ng bo'ladi. Chunki bola tuyg'u va hissiyotlarini onasidan so'miradi. Aksicha ayolni qancha tuvan ko'rsa, hurmatlamasa, bola shuncha tushkun cho'ng bo'ladi. Shuning uchun pedagog Odam Gunash dodining bola qilgan eng cho'ng yaxshiligi onasini yaxshi ko'rishi deydi. Shundaqla bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom ayollar haqida Allohdan qo'rqinglar.
Ya'ni ayollarga zulm qilmanglar, ularning ig'irchiligini ko'taringlar, sizlar ularni Allohning omonati sifatida oldinglar deydi. Bizga bir hurmatli odamdan birisi omonat qo'ysa, biz u omonatni qanchalik asraymiz? Endi koinotning egasi bo'lgan Alloh topshirgan bu ayoldan iborat bu omonatni asramaslikqa bizning haddimiz bormi? Allohning omonatidan iborat ayolni asramaslik, ularni hurmatlamaslik, ularni xo'rlashning zinni eng cho'ng tartidigini yanla o'zimizning bolasi bo'ladi. Chunki jidal majra ko'p bo'lgan oilada cho'ng bo'lgan bolalar o'zida dadasi va onasining xarakterini yetildiradi. Cho'ng bo'lgan vaqtida o'g'il dadasiga o'xshash zo'migar odam bo'ladi, qiz onasiga o'xshash tarsa ayol bo'ladi. Ya'ni oiladagi er va ayolning yomon xuylari bolalarga miros qoladi. Bolalarning qurgan oilasimi xuddi o'zi kichik vaqtida zirikkan va nafratlangan oilasiga o'xshash jidal majra bilan toshqan bir oila qurib chiqadi. Shunga bu xil inoqsiz oila muhiti agar oldi ilinmasa, avlod davomlashadi. Hatto dadasining onasi qilgan aziyatlarini keyin ayoliga qiladi. Qizmi onasining dadasi qilgan tarsaligini kelgusidagi yo'ldoshiga qiladi. Shunga ruhiy jihatda sog'lom farzand yetildirman deydi ekanmiz. Buningda inoq oila muhiti yaratish birinchi omil. Biz inoq oila muhiti yaratmay turib, bolalarimizga qancha kuchab ketili, bolalarimizni qancha oliy maktablarda o'qitib ketili, hammasi nolga teng bo'ladi. To'g'ri, oilada jidal majra bo'lmaydi, degilar bo'lmaydi. Agar jidallashdan qat'iy saqlanmaydigan ishlar bo'lib qolsa, bola yo'q yerda deyishimiz kerak. Bola bayada nima ish bo'lib kelsin, o'zimizni tutib olishimiz kerak. Agar bolalarimizning oldida jidallashib qolgan bo'lsak, darhol bolalarimizning oldida uzlashimiz kerak. Bolalarning ko'nglidan u yarni yuyib chiqarishimiz kerak. Bo'lmasa, u yara bolalarimizning qalbida mangu qoladi. Bu yara bolalarimizning kelgusi istiqboliga, hayotiga, hatto keyingi turmushigacha ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun men bolalarimni qaslamay, bolalarimni yaxshi tarbiyalay deydiganmiz. Old bilan biz inoq oila barpo qilishimiz kerak. Shuning uchun men farzandimni yaxshi tarbiyalayman degan dada va ana shu esingizda bo'lsinki, sizning oilada qilgan jidilingiz bolangizning, farzandlaringizning kelgusiga urilgan bir xanjar.